Ha, Namanganda chindan ham asr qurilishi maqomiga da munosib 6 ta yeslar kaskadiga start berildi. Ushbu loyiha O'zbekistonda 2-chi, Farg'ona vodiysida 1-chi 228 megavatt quvvatda ishlovchi yirik gidroenergiya inshoot hisoblanadi. Xo'sh, ushbu loyiha Namangan uchun nima beradi? Ushbu loyihaning ishga tushishi natijasida viloyatdagi 430 ming xonadonga elektr energiyasi yetkazib berish mo'ljallangan. Bu degani Namangan viloyatidagi 5 ta tumanni uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash imkoni yaratiladi. Loyiha qiymatiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 434 million dollarni tashkil etib, bu mana shu hududlardagi gidroenergetika sohasidagi taraqqiyotni ta'minlash uchun. Shu yilning 25 mart sanasi namanganliklar hayotida yana bir tarixga daxldor voqelik. Shaxsan prezident tomonidan Norin daryosida quvvati yiliga 1 milliard 125 million kilovatt soatga teng 6 ta GESlar kaskada mega loyihasiga tamal toshi qo'yildi. Bu yaqin 6 yil ichida viloyatning ekologik energetika sohasi mutlaq yangi imkoniyatlarga ega bo'ladi. Yangi ko'rsatkichlar bilan bo'y ko'rsatadi degani. Vaholanki viloyatda bu tushunchaning o'zi mavjud emasdi. Har birining quvvati 38 megavatt bo'lgan 6 ta GESlar kaskada Norin daryosining 26 kilometr masofasida joylashadi. GESlar kaskadining o'ziga xos jihati, loyiha mamlakatda ilk bor to'liq milliy GES sifatida qad rostlaydi. O'zbek gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati mablag'i hisobidan qurilayotgan GESlar kaskadining har biriga 4 tadan 9.5 megavatt quvvatli Made in Uzbekistan yorlig'iga ega gidroagregatlar o'rnatiladi. Ahamiyatlisi, nafaqat bu kabi zaruriy quvvatlar, balki loyihadan o'rin oladigan barcha texnik uskunalar ham mahalliylashtirish loyihalari hisobiga amalga oshiriladi. Ipidan ignasigacha o'zimizniki. Qurilish jarayonlari jadal. Birinchi GES kaskada 2026 yilda qurib bitkazilishi rejalashtirilgan. Kaskada orasidagi eng katta obyekt suv to'sish inshooti ham aynan mana shu birinchi GESda joylashadi. Bu loyihamiz bizlarga suvni boshqarishni bizga keltirib beradi, suv tashlama inshootlari. O'zimizga GESga kerakli suv olamiz. Orcha suv hajmini zubroz orqali tashlab yuboramiz. Malakali quruvchilar jalb qilingan, qolgan uchastkalarimizda ham qurilishlar olib borilmoqda. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan 100% milliy GES bo'ladi. Texnologik uskunalar hammasi o'zimizda ishlab chiqariladi O'zbekiston. Namangan viloyatiga davlat rahbarining tashrifi chog'ida Norin GESlar kaskadi qurilishiga start berilgan kundan boshlab qurilishlari jadal sur'atlarda boshlab yuborildi. Qurilishlarga 100 ga yaqin qurilish texnikalari jalb qilingan. Loyihamizning eng katta yirik inshootimiz suv to'sish inshootida yer ishlari boshlangan va yer ishlari beton ishlari. Ofisi suv to'sish inshootimizda 89 ming kub beton ishlari, 700 ming kubga yaqin yer ishlari bajarilishga olib borilishi kerak. Shuningdek, GESlar kaskadidan 1 ta suv olish, 6 ta suv tashlama inshooti ham o'rin oladi. Bajarilajak jami 700 ming metr kub umumiy qurilish jarayonlarida 5 mingdan ortiq ish o'rni yaratiladi. Bugungacha 500 nafar ishchilar bandligi ta'minlanyapti. GESlar kaskadi to'liq ishga tushgach, doimiy 300 ta ish o'rni mavjud bo'ladi. Loyiha bu jihatdan ham Uychi, Uchqo'rg'on umuman namanganliklar uchun o'ziga xos ahamiyatga ega. Amalga oshirilayotgan bu kabi katta masshtabdagi xayrli loyihalar eng avvalo mana shu yurt, xalq farovonligi, ularning roziligi uchun. Sir emaski, energiya taqchilligi atigi 6-7 yil avval ham hududlarda odamlardan cho'chitib qo'ygan og'riqli muammo edi. Taraqqiyotning shiddatini qarangki, bir viloyatning o'zida bir yilda shunday katta quvvatdagi gidroelektr stantsiyalar, yana bir tumanda quvvati 500 megavatt bo'lgan yashil energiya loyihalari ko'z oldimizda amalga oshirilishiga turtki berdi, zamin yaratdi. Prezidentimizning Namangan viloyatimizga tashriflarida juda katta, keng ko'lamli ishlar bajarilishini biz guvohi bo'ldik. Ana shu tashrifda barcha yurtimizdagi, Namangan viloyatimizdagi muammolarni hal qilish masalalari ko'rildi, o'rganildi va mana bugun shu guvohi bo'lib turibmiz. Norin daryosiga 6 kaskadli GES qurilishiga start berilgan edi. Mana bugun mana shu yerga tashrif buyurib, biz 3 tumani, Norin, Uchqo'rg'on tumani direkt nuroniylari ana shu GESni birinchi etapini qurilishini guvohi bo'lib turibmiz. Agar bu belgilangan ishlar ana shu elektr GES qurilishi deylik amalga oshadi, xudo xolasa butun Namangan viloyatini, ayniqsa Uychi, Norin, Uchqo'rg'on tumanlarini aholisi uchun juda katta sharoit yaratiladi. Albatta bu yerda ish o'rinlari yaratiladi. Yoshlarimiz ish bilan ta'minlanadi. Elektrdan bo'lgan muammolar deyarli hal bo'lib bo'lmoqda, lekin yana ham bundan ham yaxshilanadi bu ko'zini aytgan
ishlar amalga oshirilsa. Qolaversa prezidentimiz shu yurtimizdagi, mana bizning Namangan viloyatidagi chekka-chekka qishloqlardagi muammolarni ham ko'rib chiqib, hal qilish yo'llarini ko'rsatib berdi. Albatta bundan bugungi kunda biz nuroniylar xursandmiz. Hammamiz shu prezidentimizning yonida turib, yoshlarni tarbiyalashda, yoshlarni ish bilan yo'naltirishda albatta kamarbasta bo'lamiz. Prezidentimiz ta'birini aytganda yurtda yashayotgan xalqimiz bizdan minnatdor bo'lish kerak. U rozi bo'lib yashash kerak deganlarga albatta erishamiz. Yaqin yillargacha O'zbekistonda GES quriladi desa hech kim ishonmas edi. Mana bugun keyingi 7 yilda amalga oshirilgan ishlar juda katta bir asr ketgan ishlarga taqqoslash mumkin. Loyiha iqtisodiy jihatdan nafaqat viloyat, balki mamlakat uchun ham katta ahamiyatga ega. Birgina misol, GESlar kaskadi ish boshlashi yiliga 277 million metr kub gaz resursini tejash imkonini beradi. Suv sarfi maksimal tejash yo'li bilan foydalaniladi. Qolaversa, inshootning qurilish amaliyoti to'liq mahalliylashtirilganligi kelgusida ham moliyaviy sarf xarajatlarini iqtisod qilgan holda sifatli, zamonaviy, jahon standartlariga mos mana shu kabi gidroenergiya loyihalarini amalga oshirishga kuchli impuls beradi.